mehmonlar va Jasur Yaxshiboyev. Yuqoridan to'pni Jarim maydonchasiga yetkazib beryapti. Buxoro futbolchilari himoyada hozir raqibni darvozagacha zarba berishiga qo'yib berdi. Ismoil berdi imkoniyat bo'lishi mumkin zarba. Himoyachi to'pni qaytarib yubordi. Sherzod Azamov hozir to'pni havas bilan ko'radiganlar kam. Futbolni katta qiziqish bilan ko'radiganlar ko'p. Hozir to'p jarima maydonchasi markaziga yetkazib berildi va Bahodir Nasimov qanday imkoniyatdan foydalana olmayapti. Salomov ideal uzatmani amalga oshirib bergandi. Hozir takror lavhada ko'rasiz, u suvchi bo'ladi. Degan jamoa, ular peshqadamlik qilyapti. Yuqoridan to'p tashlab berildi va hozir San'at Shixov to'pni qaytarib yubordi. Paxtakor futbolchilari gol urish uchun juda ham yaqin kelgandi. Va hozir uchrashuv bosh hakami penalti belgilamoqda. Ana endi futbolchilar hakam bilan tortishadi. Yordamchi hakam bu vaziyatda bayrog'ini ko'tarib bosh hakamga ishora qildi menimcha, chunki ikkilanib hakam bir necha soniya o'tgandan keyin 11 metrlik jarima nuqtasini ko'rsatdi. Uchrashuvning 37 daqiqasida ana shunday holat yuzaga keldi. Qadrli do'stlar, sizda ham, bizda ham mana bu suhbatlashayotgan, tortishayotgan, asabiylashayotgan ishtirokchilar Salomov hakamni qo'lidan ushlab oldi. Endi hakam o'yinni bunaqa boshqarish kerak emas. Shunday gapirish kerakki, undan uzoqroq turish kerak futbolchilar. Hakam xatoga yo'l qo'ysa, agar o'yin tizginini qo'ldan chiqarib yuborsa, mana shunday holat bo'lishi mumkin. Aytmoqchimanki, bizda mana bu ishtirokchilardan farqli ravishda takroriy lavhani ko'rish imkoniyati bo'ladi. Kim haq edi, hakammi, adashdimi hakam, buni bilib olamiz. Filipasenga hakam sariq kartochka ko'rsatdi. 11 metrlik jarima zarbasi belgilandi. Mana yuqoridan to'p yetkazib berilyapti. Shexov to'pni qaytarib yubordi chiziq ustidan. To'p kesib o'tmadi. Mana bu holatdan ko'raylikchi. Mana. Nima bo'ldi? Mana shu uchun penaltimi? Yo'q. Yana bir marta ko'rsatish kerak menimcha, yo'q. Shaxsiy fikrim. Lekin hakam qarorini o'zgartirmaydi. 11 metrlik jarima zarbasi belgilandi. Ismoil Gonsalvish to'p yonida. Diqqat bilan vaziyatni kuzatamiz. Asilbek Omonov hamda Gonsalvish dueli, zarba, to'p havoga ketdi. Stadionga yig'ilgan futbol ishqibozlari Buxoro gol urgan deb xursand bo'lyapti. Bizga ham rejissorimiz San'at Shixov qanday xursand bo'layotganligini ko'rsatyapti. Xuddiki Buxoro gol urdi hozir, chunki Paxtakor penaltidan foydalana olmadi. Qiziqarli o'yin, voqealarga boy bahs, markaziy uchrashuv. Hakam bizga namoyish etilyapti. Bu penaltining takroriy ko'rinishi. To'p yuqoridan darvoza ustunini yuqoridan maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Nasimov, Buxoroda hujum, Omonov. O'q, zarba! Futbolchilari hisobda oldinga chiqib oldi. Salomat Kutuboyevni tabriklashyapti jamoa a'zolari. Stadion bayram qilishni boshlab yubordi. Qiziqarli kechayotgan uchrashuvda voqealar rivoji mana shunday burilish olyapti. Mezbonlar chempionatda har qanday raqib uchun xavfli ekanligini mana bu kiritilgan gol bilan yana bir karra isbotlayotgandek go'yo. Ammo bu bilan Paxtakor to'xtab qolmaydi. Bunisi aniq. Paxtakorning tarkibi, jamoaning salohiyati hali hisobni o'zgartirish uchun yetarli bo'lsa kerak. Lekin mana bu hujum Buxoroning haqiqatdan ham xotirjamlik bilan, qarang, bo'sh nuqtaga qanday yetkazib berilyapti. Mana qarang. Qoyil Arslon Murod Omonov va Salomat Qutboyevning ajoyib goli. To'pni to'xtatmasdan turib darvozaga yo'lladi. Ulug'bek Baqoya qanday hujumchi bo'lgan? Zo'r hujumchi bo'lgan. Va zo'r jamoa tushgan.
Qaroga tashrif o'zi o'tgan yili ham grantlar uchun oson kechmagan. Bizga gol namoyish etib berildi. Chindan-da chiroyli gol. Nima bo'lishi o'yinni belgilaydi. Hozir ana shunday holatlardan biri Masharipov o'ziga xos tarzda o'tib ketyapti va hisob tenglashishi mumkin edi. Tashqi tomondan to'g'riga keldi. Shuning uchun hozir xavfli vaziyat to'p jarima donchasiga olib kelinyapti. Zarba ham berildi. Anchagina xavfli Ismoilov Ergash qanday jamoada ishlashini qat'iy nazar. Hozir darvozabonning xatosi salomi bo'sh qolgan darvoza tomon emas. To'pni sherigiga yetkazdi Nasimovdan zarba. Va hozir paxtakorchilar bir amallab to'pni qaytardi. Sherzod Azamov hozirgi daqiqa qahramoni bo'ldi. Salomov o'z vaqtida to'pni bo'sh qolgan darvozaga yo'llay olmadi. Ta'minlaylik hozir. Mana darvozabon to'pni Salomovga tashlab berdi. Kutilmaganda Suyurovning xatosi edi bu. Mana shu joyida kelib himoyachi ulgurdi. Shuning uchun tepayotgan mahalda ortidan himoyachi yetib keldi. Shuning uchun va xuddi shu pallada Timur To'xtasinov hushtak keldi. Ulug'bek Baqoyev boshchiligidagi Buxoro klubi mavsumdagi eng murakkab uchrashuvlardan birini g'alaba bilan yakunlayapti. Buxoro ahli esa bayram qilishni boshlab yubordi. Hakam hushtak keldi. Arveladze hamda Baqoyev bir-birlarini o'yindan keyin mana bunday tarzda tabriklamoqda. Futbol bu murabbiylarni mana shunday iliq munosabatda bo'lishgan futbolni bir qismi hamkasblarimiz uchrashuvni tayyorlashda katta jamoa siz bilan ishladi.